Estaizu billah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma adrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiya hatta matula'il fecr. Sadakallahul azim. 5 ayetten ibaret bugün Kadr suresini tilavat kıldılar. Yani Allah Teala nima deyapti? İnne enzennahu fi leylatil kadr. Elbette biz onu, yani Kur'an'ı Kadir keçesinde nazil kıldık. Yine deyapti ki ve ma adrake ma leylatil kadr. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem habibim, Kadir keçesi nima ekanini sizge ne ham anglatur deyapti. Kadir keçesinin uluğluğunu, bu keçenin şerefliliğini siz kattan bilez. Kim bildirdi sizge deyapti. Bu yam yine Kadir keçesini faziletine, onu şerefliğe şeref koşadı. Kingi ayette Allah Teala özü cevap verir. Leyletul kadri hayrun min elfi şehar. Kadir keçesi min aydan yahşırağdır dedi. Min aydan yahşırağ keçedir. Kadir keçesinde kılıngan ibadetler, yaxşı salih amellerizge beriladigan acillar, mükafatlar, min aydan arttığı ibadette sahabını Allah Teala beradi. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emir. O keçede, yani Kadir keçesinde, farişteler ve ruh, ruhdan murad müfessirle ederler ki Cebrail aleyhisselam parvardigarının izni ile yıl devamında kılınadigan işler recesi bilen Osman'dan yerge düşerler. Değil mi? Kadir keçesi de tamamen farişteler ve ularını başlığı yani Cebrail aleyhisselam düşerkenler. Ne için düşerkenler? Kilgusu yılge kadar bo'ladigan ishlarni rejasi bilan tusharkan ular. Jabroil alayhisolatu vasallamga, masalan Azroil alayhisolamga hammalariga o'sha bir yillik rejalari berilar ekan. Salamun hiya hatta matla'il fajr. U kecha tong otgunicha salomatlikdir. Ya'ni tinchlik salomatlikdir yoki salom kechasidir degani farishtalar nima qilar ekan mu'minlarga salom berar ekan. Hatto mana kitoblarda keladi Alloh taoloning o'zi salom berar ekan bu kechada bandalariga. Ibodat bilan uxlamasdan bedor bo'lib shu kechani qadr qiymatini bilib g'aflat bosib yotmasdan ibodat bilan o'tirgan odamlarga Alloh taolo o'zi salomlar yo'llar ekan. Her bittemizin üylerimizge farişteler kirerken azlar. Her birimizin hanedallarımızge Allah'ın farişteleri kirerkenler. Demek şimdi üluh keçeden azlar gaflette kalmasligimiz gerek. Ahıllarımız, farzallarımızını uygatıp, bedar bulup, namaz okup, Kur'an okup, Kudanı zikir kılıp, dua kılıp oturuşumuz gerek biraderler. Bana Ramazan ayını ana yarmidan ko'pi o'tdi o'zi g'animat tog' kechalar keldi o'zi oxirgi 10 kunlikda turibmiz. Ko'z yumib ochguncha o'tib ketadi endi. Shuncha uxlab o'tkazganimiz yetar endi. Tarovihdan vaqtliq ketib olib, saharlikgacha bir uxlab olay deb, saharlikni qilib bomdod tush azon aytish bilan o'qib, yana abedgacha uxlab o'tkazib bo'ldik. Endi bundan buyog'ida Qadr kechasi yashiringan kechalarni g'animat bilib azizlar shu bedorlikda o'tkazaylik. Qadr kechasi azizlar shunaqangi bir ulug' sharaflik kecha ekanki mana 80 yillik ibodata 84 yil va 4 oylik ibodatni Alloh taolo nomi amaliga yozib qo'yadi. 2 rakat namoz o'qisangiz 84 yil namoz o'qiganingiz savobini bersa masalan. Duo qilsangiz, zikr qilsangiz, Qur'on o'qisangiz azizlar, yoshimiz hammamizniki ham o'tyapti sekin.
Biz 30'ga qarab, birimiz 50'ga, birimiz 80'ga qarab, birimiz 60'a ketyapti. Doğru mu? Lekin şu 30'gan yıllarımızda hamas ibadet bilen otmagan. Mesela 50'ga kirdiz. 30 yiliz ibadet bilen otmagandir. Hamas ko'z yumib ochguncha Xudoga isyon qilmasdan o'tgan. Yo'q, to'g'rimi? Hech kim javob bera olmaydi. Hammamiz gunohimiz bor. Lekin Qadr kechasida bir kecha bedor bo'laylik. Xudoni zikri bilan, ibodati bilan, namoz bilan, Qur'on tilovat bilan o'tkazaylik. Xudoga ko'z yumib ochguncha isyon qilinmagan 84 yillik ibodatni nomi amolimizga Xudo yozib qo'yadi. Lekin shunga ham azlar dangasalik qilamiz, shunga ham ixlos qilmaymiz, qarang. Mana bu Qadr kechasi, Qadr surasi bir ajoyib sura ekan. Telefonga men yozib qo'ygan edim bir ajoyib ma'lumotni. Xo'p. Qadr surasida birodarlar, so'zlarning soni 30 ekan. Qadr so'z surasida kelgan so'zlarning soni 30 bo'lib Bu Qur'ondagi poralar soniga teng ekan. Qur'oni Karimda Qur'oni Karim 30 poradan iborat. Qadr surasidagi so'zlar 30 ta ekan. Bu o'sha 30 poraligiga nima ekan? Ishora. Qur'onning mo'jizaligini qarang. Xo'p, ikkinchisi qarang. Bu suraning harflar soni 114 ta bo'lib, bu Qur'ondagi suralar soniga teng ekan. Qur'oni Karimda 114 ta sura bor. Qadr surasining harflari bir boshda sanabsiz 114 ta ekan. Bu Qur'ondagi suralarning sanog'iga nima ekan ishora. Endi suradagi zamir, ya'ni hu deb qo'yadi, biz tilda u deb kelyapti. Masalan, inna anzalna hu dedi Qur'onda. Ya'ni biz uni Qadr kechasida nozil qildik dedi. Undan murod tafsirda nima deyilyapti? Qur'on deyilyapti. Ana shu u deb kelgan so'zlar, ya'ni zamir ishoralari azlar nima ekan? 27-chi so'z ekan. 30 ta so'z bor dediga. U degan so'z 27-chi so'z bo'lib, bu Qadr kechasini Ramazon oyining 27-chi kechada ekanligiga ishora ekan. Qarang. Mana erinmasdan uyga borib Qur'onni ochib bir hisoblab ko'rsangiz inna anzalnahu ana shunimdek sanab ko'rsangiz 27-chi nimaga to'g'ri kelar ekan. Endi suradagi Qadr so'zi birodarlar 5-chi, 10-chi va 12-chi o'rinlarda kelgan ekan. Buni hammasini qo'shsak birodarlar 5 ni 10 ga, 10 ni 12 ga qo'shsangiz oxiri nima bo'lar ekan? 27 chiqar ekan. Bu ham nimaga ishora? Qadr kechasini 27-chi kechada ekanligiga, ya'ni ishora bo'lar ekan birodarlar. Xullas kalom Qur'oni Karim shunaqangi mo'jiz. Demak, bundan nima ma'lum bo'lyapti? Mana hadislarda ham kelgan, sahobalarning gaplari ham bor. Qadr kechasi 26 dan 27 ga o'tar kechasida. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ham aytganlar. Ramazonni oxirgi 10 kunligida izlaylar dedilar. Oxirgi 10 kunligini toh kechalarda izlaylar dedilar. Hatto 26 dan 27 ga o'tar kechasida qidiringlar, qasd qilinglar degan ma'nodagi so'zi muborakalari ham Rasulimiz alayhisolatu vasallamni birodarlar mavjud ekan. Xo'p. Shundan keyin Jabroil alayhisolam bu sizning ummatingiz ajablangan narsadan afzaldir dedilar. Ya'ni mana shu surani demak nozil qilib olib keldilar, o'qib berdilar va oxirida nima deb qo'yaptilar? Bu sizni ummatingiz ajablangan narsadan afzal. O'tgan Banu Isroil qavmidagi 84 yil ibodat qilib, tarfata ayn gunoh qilmagan odamlarga berilgan ajrdan, mukofotlardan afzalroq. Ana shuni Alloh taolo ummatingizga ber dedi, marhamat qildilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam va u zotni atroflaridagi sahoba ikromlar hammalari
xursand bo'lib mamnun bo'ldilar. Demek azizlar, Qadr kechasi uchun alohida bir to'liq surani nozil bo'lishi bu kechani ne kadar ulug' ekaniga dalolat qiladi. Ataylab Qadr kechasini fazilatini, uni shonu sharafini biz bilishimiz uchun, his qilishimiz uchun Alloh taolo butun boshli alohida bitta surani nozil qildi-da. Hop, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qadr kechasini maqtab hadis shariflarda shunday marhamat qilganlar. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilgan hadislarida Lillahi fihi laylatun khayrun min alfi shahrin man hurima khayraha faqad hurima sadaqa Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni Allohga qasamki Ramazon oyida ming oydan afzalroq bir kecha bor. Kim uning yaxshiliklaridan mahrum bo'lsa, shubhasiz juda ko'p narsadan mahrum bo'libdi, deb marhamat qilgan ekanlar. Agar shu kechada bedor bo'lmasak, bu kechani qadr qiymatidan agar masvo bo'lib, g'aflatda o'tkazib, u kechadagi savoblardan, ajrlardan agar mahrum bo'lsak, hamma yaxshiliklardan azizlar mahrum bo'lgan bo'lar ekanmiz. Alloh asrasin. O'zim mahrum qilib qo'ymasin ilohim. Mahrum bo'lganlar qatorida qilmasin. Bu kechani savoblaridan, ajrlaridan, yaxshiliklaridan topgan kishilar qatorida bo'lishligimizni Alloh o'zi nasib aylasin. Qadr kechasini topib, uni ibodat bilan o'tkazgan kishi 84 yil ibodat qilgan, to'xtovsiz ibodat qilgan kishini demak savobiga ega bo'ladi. Biz ümmet için bu ne kadar katta baxt. Çünkü ahir zaman ümmetlerini ömür kıska. Kıska ömür. İlgergi zatlarda, ilgergi ümmetler min yıllab yaşagan ular. Min yıllab yaşagan. Endi kub yaşagandan keyin savobları, acilleri hem şun yaraşa ibadet kub bugandan keyin kub bo'ladi. Lekin siz bilen biz ümmeti Muhammediyani ömrümüz Aksaru a'mari ummati min 60 ila 70. Ummatimni aksarini umri 60 bilan 70 ning o'rtasida deganlar. Arzimagan fursatda 10000 yil yashagan odamlarni umrini oldida. Lekin umrimiz qisqa bo'lishi bilan bir qatorda Alloh taolob bizga Qadr kechasini berdimi? Shu Qadr kechasini topsak, ibodat qilsak azizlar 84 yillik ibodatga ega bo'lamiz. Bu biz uchun albatta katta baxt va saodat bo'ladi. Yana bir hadis sharifda payg'ambar alayhi salot va salom marhamat qilanlar Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib keltirgan hadisda Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi. Kim Qadr kechasini iymon bilan, ishonch bilan savobini umid qilgan holatda bedorlik bilan o'tkazsa, Alloh taolo o'tmishda o'tgan gunohlarini mag'firat qiladi degan ekanlar. Iymon bilan, ishonch bilan savoblaridan umid qilgan holatda bedor bo'lsak, Qadr kechasida o'tgan gunohlarimizni Alloh kechirar ekan. Demak, gunohlarimizni kechirib Alloh taoloni shu mag'firatiga erishishimiz uchun biz uchun imkoniyat ekan bu kecha azizlar. Hammamiz gunohimiz bor. To'la yotibdi gunohlarimiz. Qadamimizda gunoh azizlar. Ana shu gunohlardan faroq bo'lishimiz Alloh taolo mag'firat qilishligi uchun Qadr kechasida azizlar bedor bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Qadr kechasi Ramazon oyini nechanchi kechasi ekanligi Alloh va Rasuli tomonidan sir tutilgan. Nimaga sir tutilgan? Sababi bandalar Ramazon oyining oxirgi 10 kunligida imkon qadar kechalarini to'at ibodat bilan, duoyu iltijolar bilan o'tkazib, dunyo va oxiratlarga tegishli barcha narsalarni bunday duolar ijobat bo'ladigan kunlarda so'rab olsinlar. Aytyapman-u, shuncha kun uxlab o'tkizdik. Endi shu oxirgi 10 kunlikda Qadr kechasi bor deb bedor bo'lsak, gunohlarimizga istig'for etsak, Xudodan so'rasak, mahsallarimizni duo qilsak ijobat qilar ekanmi?
Demek Allah Ta'ala ve onun Resulü tarafından Kadir keçesinin kaysi keçede ekenliğini sır tutulgenden maksat ahirgi on küllüğünü hemen de bedar olsun bendeler. Ganimet bu kaldırır Ramazan indi. Kingi yılge barımız mı yokumuz mu onu Allah Ta'ala'nın özü bile deyindi. Ramazan tügegende cennetini özümüzge vacip kılıp agen, dozahtan azat bugün bendeli Katar'da buluşumuz üçün ahirgi on küllüğünü hemesini bedar buluş gereği de hememiz diyen. Ana şunun için Allah Ta'ala'nın makigen eken bunu sır tutgen. Sebep falan keçede dese fakat uşa keçeni özü de bedar bulup kagene de bendeler yine uhulab gaflet bası ötküze uğrattı. Bu keçede mikin, kin giyisede mikin, ünden kim mikin, onu Kudan'ı öz biledi. Hani hemen de bedar bulu oraya için. Doğru kip kalır mən desiz. Ne mi? Ana şu maksat ki muvaffak iş buladı. Ana şu sebepte Allah Ta'ala ve onun Resulü kayıs keçedeliğini sır tuttular. Sahabe-i kiramlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Leylatul Kadir kayısı keçe ekenliğini soruşkenleri de Ramazan ayını 3. 10 küllüğünü tah keçelerde izleş kireyliğini Peygamber aleyhissalatu vesselam etkenler. Bu hakta İmam Buhari ve İmam Müslim Aişe raziyallahu anha anamızdan rivayet kılıp getirgen hadiste Peygamber aleyhissalam merhamet kıldılar ki Teharrav leyletel kadri fil vitri minel aşil avakhiri min Ramazan. Kadir keçesini Ramazan'ın ahirgi on küllüğünü tah keçelerden isteyin dediler. Ramazan ayını ahirgi on küllüğünü tah keçelerden izleyin dediler. Demek kadir keçesi hakkında biraderler ulamalar kays keçe ekenliğini ko'p ulamolar mulohaza qilib, tahlil qilib, o'rganib chiqib, xulosa qilib aytgan ekanlarki, Ramazonning 27-chi kechasi, ya'ni 26 dan 27 ga o'tar kechasi degan ekanlar. Mana Qadr surasida ishoralar va yana ko'p ulug' zotlar kuzatgan Qadr kechasini necha yil imtihon qildim, kuzatdim, 26 dan 27 ga o'tar kechasida ekanligini bildim degan ulamolar bor. Ulamolar xulosa qilib, hammalari shu 26dan 27 ga o'tar kechasi deb marhamat qildilar. Qadr kechasiga endi ba'zi bir ishoralar borligini ham bayon qilgan ulamolar. Qanaqangi bo'ladi u kecha, uni Qadr kechasini demak alomatlari bo'ladi, belgilari bo'ladi, shuni ulamolar ko'rgan, topgan u zotlar. Qadr surasini tafsirida ham mana bu haqida o'rganib o'tdik. Demak, ko'p oyatlarda ishoralar, demak, 26 dan 27 ga o'tar kechasida ekanligiga bo'lyapti. Yo bo'lmasa yana shu Qadr surasida yana bitta ishora, Laylatul Qadr degan so'z 3 marta qayta-qayta kelgan. Birinchisi inna zanna fi laylatil qadr, ikkinchisi va ma adroka ma laylatul qadr, uchinchisi laylatul qadri xayrun min alf shahr. 3 marta keldi Laylatul Qadr degan so'z. Endi qarang, aslida arab tili fasohati qoidasiga ko'ra bunday vaziyatda zamirlar, ya'ni almoshlar ishlatilish kerak edi. Ya'ni bir marta yuqorida Laylatul Qadr degan so'z o'tgandan keyin keyingilarida yana Laylatul Qadr deshti o'rniga u deb qo'ysa bo'lavardi. U desa ishora qaysinga bo'lavardi, Qadr kechasiga bo'lavardi. Aslida shunday qilish kerak edi. Arab tili fasohati, arab tili qoidalariga ko'ra shunday bo'lish kerak edi. Lekin Qur'oni Karim biz bilgan har qanday nisbiy qonuniyatlardan ustun turadi. Aslida arab tili fasohati qoidalariga zid kelyapti deb o'ylaymiz. Lekin Qur'on u narsalardan ustunda. Bunu bilgan ulamolar aynan ushbu so'z, ya'ni Laylatul Qadr degan so'zni 3 marta qaytarilishligi bejizga emas deyshadi. Undan ayrim ishoralarni ulamolar chiqarib oladilar.
Mesela Arap yazığında Laylatul Kadir kelimesi 9'ta harften ibaret buladı. Onu endi 3 mertte kaytarılışı ise bu harflerinin yığındısı 27'ye ten ekenige işare buladı. Ya mesela Kupetr Sezam nime böyle uğradı? 27 kepçik uğradı da. Hop. Bu bilen Kadir keçesini demek 27. keçede ekenlige işare bulmakta deyip ulamalarımız şu ayetlerde örgenip çıkıp bilen bizge şu aynısı 26'dan 27'ye otar keçesini ganimet bilişimizi takitle gelirler. Yani inşallah yani hatmi Kur'an'ımızdan uşa günü tügeydi. Hem Kadir keçesi buladı hem Allah Ta'ala'nın kelamını yakunu buladı. Hatmi Kur'an'dan kengi kılıngan dualar icabet ateylab Kadir keçesine doğrulab kalanmış şunun için. İnşallah bana hamalarınızı taklif kılıp kalanmış. Hop. Yine bundan taşkarı üçbu sure 30'da kelimeden taşkil topken bu haligi ben yukarıda oku verdim ki uşa geplereken. Kadir suresindeki yukarıda oku verdim mi? Özümüzü kanalımızı taşap koyduk. Uşa gepler bu cöyde kilitirilipti. Hop, şimdi Kadir keçesini topsek azlar Allah Teala'dan nemeni soruşumuz gerek bizi. Kadir keçesini taptık, Allah bizi münasip kurdu, nasip kıldı. Kuda'dan nemeni soruşumuz gerek Kadir keçesinde değilse Aişe raziyallahu anha anamız Hüddü mene şu savalını Resulümüzden sonra gene keller. Ey Allah'ın Resulü, eğer Kadir keçesini topşke muvaffak bulsam nemedim dua kılay, Kuda'dan nemeni soruydu geller de Peygamber aleyhissalatu vesselam etken ekeller ki Silillâhel afiye degen ekeller. Allah'tan afiyetini sorakin diptiler. Ya ki başka bir rivayette Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna degen ekeller. Yani Allah'ım sen afu zatsan, yani keçirimli zatsan, keçirimliğini yaşkurasan bas, beni keçirgin deyip Allah Teala'dan affını soragin, afiyet soragin deyip merhamet gerekirler. Demek biz Kadir keçesine muvaffak olsak Allah'tan azler afiyet soruşumuz gerek. Allah'tan günahlarımızı keçirişliğini soruşumuz gereken biraderler. Bu keçede demek azler rozador kişiler bedor bo'lib, ahli ayollarni ham, yoruvchilarni ham savoblik ishlarga chorlashligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Qadir kechasi degani u ziyofat qilib, valahlashib, o'rtoqlar bilan o'tiradigan kecha emas. Tarovihni o'qiysiz, mana xatm Qur'onlarni yakunlaymiz. Hammamiz uyimizga borib, farzandlarimizni to'plab, jaynamozni ustida namaz okup, Kur'an okup, zikir kılıp, Allah'tan dua kılıp, sorup oturduğun keçemiz. Turta beşte ülfetler toplamı alıp, çayhanede ya ki bir ortağını üyüde, yakşı avukatlı kılıp, gepleşip, ötküzü oturduğun keçemez bu. Farzallarımızı yan barilik, ahıllarımızı yan uygatilik, üşökünü azlar. Ayşe anamız yeterler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayını ahirgi 10 küllüğü kirse şedde mi'zarahu billerini ibadetke mahkem bağlardılar. Ve eyqada ahlehu dediler. Ve ahillerini uygatardılar. Türüler Kadir keçesi var bu keçelerde. Gaflette yatmıyorlar. Uxlamaylar, turinglar birga ibodat qilamiz deb nima qilar ekanlar, ahllarini, ayollarini uyg'otar ekanlar. Biz ham uyimizga borib, ha deb saharlikka unaqa ovqat qilib ber, bunaqa ovqat qilib ber deb oshxonaga tiqib qo'ymasdan xotin bala chaqani. Ya saharlik deb lab qolaveramiz. Qattiq non bilan ham qonimiz to'yadi. Kemanakka o'tir, ballaringni olib ke, Qur'on o'qigin, billa duo qilaylik deyishimiz kerak ekan. Bugün mana qanga ovqat bo'lsin, zo'rlab qiling deb oshxonaga tiqib qo'ymang xotinlaringiz bu kechada. Ana shu sunnati Rasululloh shu ekan. Mana oshxonamiz aytyaptilar.
Uyg'otardilar bizi. Turinglar, g'aflat bosmasin sizlarni, ibodat bilan o'tkazinglar deb bizni Rasulimiz alayhissalom uyg'otar edilar deydilar. Azizlar, Qadr kechasi degani ana shu. Farzandlarimiz, yaqinlarimiz bilan oilaviy bedor bo'lib, Qur'on o'qib, namoz o'qib, duo qilib o'tkazadigan kecha. Har joylarda ulfatlar bilan o'tirib, vaqtlaringizni behuda o'tkazib yubormang. Xo'p. Ramazon azizlar shunaqangi ulug' muborak oy Alloh taborak va taolo agar ummati Muhammadiyani azoblashlikni xohlagan deydi, ularga Ramazon oyini bermas edi deydilar. Ali karramalloh vajhu hazratlari. Ummati Muhammadni azoblash edi Xudo xohlaganda, ularga Ramazon oyini bermasdi degan ekanlar. Qarang, navmu soimi ibadatun. Ro'zador odam Ramazonda kechqurunga bedor bo'lishlik uchun quvvat hosil bo'lsin menda, ozgina kuch yig'ib olay deb uxlasa azlar, uyqusi ham ibodat ekan. Boshqa oylarda uyquga ibodat beriladimi? Ramazonda uyquzgan ibodat ekan. Wa nafasuhu tasbihatun. Ramazonda olgan nafasimiz tasbih ekan. Subhanalloh walhamdulillah nuriga o'tar ekan. Qarang, olgan nafasimiz tasbih o'rnida o'tsa-ya, hech narsa demasa nafas olyapmiz, lekin subhanalloh deyapti deb nomi amolimizga yozilar ekan. Va ro'zador kishilarni Ramazon oyida qilgan amallarining mukofoti ko'paytirib berilar ekan. Qanchaga ko'paytirib berilsa, 1000 barobar qilib berilar ekan. Boshqa oylarda qilgan amallarimizga Alloh fazliga olib birdan 10 gacha, 10 dan 700 gacha beradigan bo'lsa, bu oyda azizlar 1000 barobar ajr berar ekan. Ulamolar aytadilar, nafaqat Qadr kechasida, balki qolgan kunlarda ham ro'zador kishilarni amallariga ana shunaqangi Alloh taolo ko'paytirib, ajrini ziyoda qilib beradi deydilar. Shuning uchun az muhtaram birodarlar, yaxshi savobli ishlarimizga ko'p ajr mukofotlar berilar ekanmi? Shu o'rinda bir narsani yaxshi bilishimiz kerakki, Ramazon oyi azizlar sahovat oyi, xayru ihson oyi. Sahobalar aytadilar-ku, payg'ambar alayhisalom o'zlari sahovatli kishidilar, lekin Ramazon kelsa o'ta sahovatli bo'lib ketardilar. Esib turgan shabodadan ham ko'ra sahovatli bo'lib ketardilar payg'ambar alayhisolatu vassalom Ramazon oyida deydilar. Demak, qavm qarindoshlarimiz azizlar, mahalla kuy ichida boquvchisi yo'q, qiynalgan, yetim, beva kishilarning holidan azizlar xabar olib, ularni mashaqqat va tashvishlarini aritishga harakat qilishligimiz kerak, bel bog'lashligimiz kerak. Biz iftorga birinchisiga somsa yeyapmiz, ikkinchisiga palon daqa ovqat, uchinchisiga yana piston daqa. Yurib-yurib keyin tarovihga ham kelmasdan qorin to'yib ketib uxlab qolyapmiz, yo 8 rakatdan keyin ketib yoryapmiz, qorin o'ta to'yib ketganligi uchun yaramay qolyapmiz, to'g'rimi? Ha, u bechoralar nima yeyapti ekan? Qani, bir mo'min musulmon odam o'ziga savol berish kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom aytganlarki, mo'min odam qo'shnisi och bo'la turib o'zi to'q bo'lmaydi deganlar. Qo'shnisi och bo'lib, o'zi to'q bo'lgan kishi haqiqiy mo'min bo'lmaydi. Mahalla kuyimizdagi shu qiynalgan beva bechoralar nima yeyapti, nima bilan iftorlik qilyapti u bechoralar? Iftorlik qilyapti ekan, saharlik qilyaptimi yo'qmi, yo o'sha iftorlikda yegani bilan eplavoryaptimi? Xabar olaylik birodarlar. Hadim o'zimiz kavob somsa yurmasdan, qazi qartda yurmasdan bo'lishaylik. Xabar olaylik birodarlar. Qarindoshlarimiz ichida bor, mahalla kuylarida bor.
Mana bizi oldimiz masjidga kelyapti. Ne iştasi? İftorlikka hiç narsam yok deyapti. Saharlikka yok. Ballarım bilan roza tutyapman deb kelyapti mana. Shularning holidan xabar olaylik azizlar. Bu oy xayri sahovat oyi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mana bir hadislari bor. Marhamat qilarlarki "Vali an amshiya ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadzal masjid", ya'ni Masjidal Madinati shahron degan ekanlar. Bir birodarimni hojatida yurish degan ekanlar. Bir birodarimni tashvishini aritay. Shu qiynalib qopti, shu qiyinchilikdan. Shuni foriq qilay deb bir birodarimni hojati bilan, shuni ishi bilan, tashvishi bilan yurishligim degan ekanlar. Men uchun bu masjidda, ya'ni Madinadagi masjidda tiyaptilar o'zlarining masjidlarini. Masjidun Nabaviyda tiyaptilar. Shu masjidimda bir oy i'tikof o'tirishligimdan ko'ra men uchun mahbubroq degan ekanlar. Bir birodaringizni hojati bilan yurishligingiz, ishini bitirib beray, og'irini yengil qilib beray. Masalan, ballariga iftorga biror narsa olib kirsin. Ramazonda bir ko'nini olay deb shuni hojati bilan yurishlik Masjidun Nabaviyda bir oy e'tikof o'tirgandan afzal ekan azizlar. Menga deyaptilar, bir oy Masjidun Nabaviyda e'tikof o'tirishimdan ko'ra mahbubroq amal bir birodarimni hojati bilan yurishligim. Hadisni davomida va man masha ma'a akhin fi hajatin hatta yusbitaha asbatallahu qadamayhi yawma tazulul aqdam. Kim birodarini hojatini ravo qilib bergunigacha u bilan birga yursa, Alloh taolo uni qadamlar toyiladigan kunda, ya'ni qiyomat kunida qadamini sobit qadam qiladi deb marhamat qilgan ekanlar. Ya'ni qadamlar toyiladigan kun degani o'sha pilsirotdan o'tishlikda qadamlar toyirkana, ana shu kunda pilsirotdan o'tishlikda Alloh taolo uni qadamini sobit qilib qo'yadi, qadami toymaydi. Kimlarni shu birodarini ishi bilan, hojat bilan yurib, hatto shuni hojatini ravo qilib bersa. Shuning uchun birodarlar, har oyda ham holdan xabar olamiz. Har oyda ham qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz, hojatini ravo qilishga harakat qilamiz, lekin mana bu Ramazon oyida shu narsalarga ko'proq vaqt ajratishligimiz kerak. Ko'proq himmatimizni izdiyot qilishimiz maqsadga azizlar muvofiq bo'ladi. Xo'p. Gapimizni birodarlar yana oxirida shu masjidlarimizda mana jamoatlar xufton namozi, mana taroveh namozlarida juda katta bo'lyapti alhamdulillah. Lekin ko'p namozxonlarimiz hop safda turishni bilmaydi. Hop saf olishni bilmaydi masalan. Ko'p o'zim ham mana ko'rib qolyapman. Mayli taroveh-ku, mayli endi. Lekin xufton namozida va vitr namozlarida ham safga qo'shilmasdan alohida alohida bo'lib o'zi turib olyapti. Ana shu mavzuda ham mana gapirib o'tishlik bizdan so'ralgan ekan. Hop, birinchi aytadigan gapimiz namozda azizlar avvalgi safda turishga shoshilishimiz kerak o'zi. Avvalgi saf. Payg'ambar aleyhissalom aytganlarki, erkak kishilarning safi safini yaxshi avvalgi saf degan ekanlar. Xotin kishilarning safini yaxshi eng oxirgisi. Erkak kishilarning safini eng yaxshi oldi saf ekan. Xotin kishilardiki oxirgi ekan u. Yana payg'ambar alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, agar degan ekanlar, odamlar
azon va birinchi safda qanday savob borligini bilib, keyin unga qur'a tashlashdan boshqa iloj topilmasa, shubhasiz qur'a tashlagan bo'lardilar. Agar odamlar azon aytishdagi savobni bilganda, muazzinlikning savobini bilganda, ikkinchisi avvalgi safda savobini naqadar ulug'ligini bilganda edi, o'sha azon aytish uchun yoki avvalgi safda turishlik uchun qur'a tashlanadigan bo'lsa, qur'a tashlagan bo'lardi. Ha? Odam ko'p ekan, hamma avvalgi safga talash tortishyapti. Kelinglar shuna qilmaylik, bir qur'a tashlaylik, kimga chiqsa o'sha odam avvalgi safda turaveradi deb kelishilsa agar, o'shanga ham rozi bo'lardi agar fazilatini bilganda, savobini bilganda degan ekanlar. Avvalgi safda demak azizlar savobi ortiq bo'lar ekan. Shuning uchun mana ko'ryapmiz, hamma ko'p odamlarni ko'ryapman, shu oxiriga borib o'tirib oladi, suyanib o'tiradi. Ya tashqariga chiqib olaman deydi, u noto'g'ri. Ayniqsa yosh ulug' oqsoqol odamlar o'zi yoshiga qarab oldi saflarga kelib o'tirish kerak. Ha shu avvalgi saf yoshi ulug' oqsoqol mo'ysafid odamlarniki o'zi. Ha endi bular kelmagandan keyin u burchakka borib suyanib o'tiraman degandan keyin yoshlar kelyapti ana. Masjidda o'zi beadabchilik boshlanyapti. Tarki hurmat boshlanyapti. O'shalarni shunaqangi tarki hurmat qilishiga, adabsizlik qilishligiga siz kattalarni, yosh ulug'larni, mo'safarlarni o'zingiz sabab chiqib qolyapsiz. Siz o'zingizni maqomingizni, martabangizni bilib kelib oldiga o'tirishingiz kerak edi. Ya siz orqada qolgandan keyin kelib o'tiradi endi bu yoshlar. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimiz, avvalgi safga shoshilishimiz kerak birodarlar. Avvalgi safga intilishimiz kerak. Uni savobi, ajri azizlar ulug'. Endi orqada turishlikchi qanaqangi yomon narsa u? Beuzur orqaga qarab ketaverishlik, buni yomonligi shu ekanki, payg'ambar alayhisolatu vassalom İmam Abu Davud ve İmam Bayhaqi'den rivayet kılınca hadiste etken ekeller, bir kavm daim özünü arkaya tartta veredi, Allah hem ölerini arkaya sürüp koyardı diyen ekeller. Safta turuşta kim arkaya talpını uğrarken, özünü arkaya tartta uğrarken, Allah Teala ölerini arkaya sürüp koyardı. Hemen işte arkada kalas kiyin. Bu hayatta arkada kalas. Pul topishda orqada qolasiz, oilaviy narsada, hamma narsada orqada qolaverasiz. Shuning uchun orqaga emas, oldi safga intilaylik. Birinchi saf to'ldimi, ikkinchi saf? Ikkinchi saf to'ldimi, uchinchi safga intilaveraylik. Oldingi saflarni to'ldiraveraylik azizlar. Shunda yaxshi bo'ladi. Xo'p. Kim birodarlar masjidga birinchi kelsa, avvalgi qatordagi bo'sh joylarni to'ldirib borish kerak bo'ladi. Ha, keldingiz, avvalgi safda bo'sh joy turibdi. Orqaga o'tirib olmang, kelingda shu oldingi safdagi bo'sh joyga o'tiring, to'ldiring o'sha safni. O'zingizni orqaga tortib, oxirgi safga o'tirib olishligingiz sunnatga xilof ish, tark sunnat ish u birodarlar. Xo'p. Sajdada turganlar safni to'g'ri tutish bilan birga safda turganlar safni to'g'ri tutish bilan birga oralarida ochiq joy qoldirmasliklari kerak. Ham to'g'ri bo'lsin, ham oralarida ochiq joy qolmasin. Agar safda bir kishi sig'adigan miqdorda ochiq joy bo'lsa, uni orqadagi kishi to'ldirish kerak bo'ladi. Mana safda birinchi safda bitta odam sig'adigan bo'sh joy turibdi. Ikkinchi safdagi odam nima qilsin? Tezda o'tsin. Uning o'rniga yana bittasi o'tadi. Uning o'rniga yana bittasi o'tib, oldingi saflardan nima bo'laveradi? To'lib boraveradi.